Qarshi bo'lmasangizlar, videoni o'chirdim. Sababi erkin gapirishim uchun bugun maqsad o'zimni ko'rsatish emas. Shunchaki experience ni share qilish va ko'pchilikka manfaat berish xolos. Shunga to'g'ri tushunasizligim aytaman. Na boshladik. Bismillah. Bugun sizlar bilan Abdulkarim Rustamov, ya'ni o'zim ACC'da qanday boshladim? Qanaqa jarayonlardan, bosqichlardan o'tdim va hozirgi bosqichda nima bilan shug'ullanyapman, nima qilmoqchiman? Mana shu haqda ozgina suhbatlashamiz. Vaqtlaringizni rozi bo'lasizlar. Va o'sha aytgan gapim, mikrofonni o'chirib qo'ysak, hammaga manfaatli bo'ladi. Bismillah, boshladik. Videoni boshlashimizdan oldin shuni aytmoqchimanki, kecha e'lon qilganimizda 3-ta savol sargina o'zgargan joyi bor. Ya'ni video YouTube'ga qo'yilgandan keyin 3-ta eng yaxshi savol berilsa, 1 haftada vaqt beriladi. Qanaqa narsalar bor? Hozirgacha mavjud 5-ta video ko'rsam bo'ladigan bo'lsa, men shuni xohlagan bittasini olish bepul varianti bor. Yoki hozirda o'zim dars berayotgan F3, F7 yoki F8 guruhlarini shu xohlagan biriga bepul qatnashish va yoki ko'pchilikni xabar bo'lsa kerak, ACC orqali olinishi mumkin bo'lgan Oxford Brooks diplomi uchun hammaga mentor kerak va men O'zbekistondagi mentorlardan bittasiman va eng yaxshi 3 ta savoldan eng yaxshi 3 ta savolni egalariga xohlasalar agar Oxford Brooks projektlarida diplom ishlarida bepul mentorlik qilishi mumkin. Hammaga tushunarli bo'lsa boshladik. Savollar iloji bo'lsa, savollar bormi degan paytim berilsa, hech bo'linish bo'lmaydi. Hammasi planini ketadi xudo xolasa. Xo'p. ACC qachon boshlandi va qanday boshlandi? 2015 yil abituriyentlik paytim, shu matematikadan ustozim bo'lardi. U payt hech narsani bilmaymiz. Buxoroda hayotni ko'rmagan yoshgina bola. Qaysi institutga kirish kerak degan savol hammadan o'tgan. Shunaqa savol qiynagan paytda ustozim chaqirib, Abdulkarim, Westminsterga kiring. Westminsterga kirib ACC o'qing. O'qishdan tashqari ACC o'qiganingizdan keyin Big Four juda yaxshi xalqaro darajadagi kompaniyalarda ishlaysiz, juda yaxshi karyerangiz bo'ladi deb aytgandilar. Shu menga quyilib qolgan. ACC nimaligini bilmaganman, Big Four'ning nimaligini bilmaganman, lekin wow, o'sha payt kichkina bola uchun bu juda ham katta narsa tuyulgan. Miyada ACC va Big Four degan fikr o'rnashib qoldi 2015 yilda. 16 yil Alloh nasib qilib 3-ta universitetga grant bilan kirish nasib qildi. Bu diplomatiya universiteti, chunki olimpiadada birinchi o'rin olgan edim respublika bosqichida ingliz tilidan. Bu Westminster va Inha universitetlariga imtihon topshirib o'zim matematikadan topshirib grantga kirgandim. Tanlov bordi, juda ham qiyin tanlov edi. Qaysi birini tanlash? Tanlovim Westminster bo'ldi. O'zimni niyatim va balki ustozimni o'sha aytganlarimiz kerak. Westminsterda o'qiganlar yaxshi biladi. Chetda o'qiganlar, milliy o'zimizdan universitetda o'qiganlar uchun aytishim kerak, Westminster bu boshqa dunyo. Bir yil butunlay boshqa olamga tushganday bo'lib, o'zimni yo'qotib qo'yganday bo'ldim. U moslashish yiliga. Bir yil o'tib ketdi. Qarasak, agar keyingi 3 yil ham shunaqa bo'lib davom etadigan bo'lsa, unda butun universitet davrim bekor ketar ekanmi deb bir o'ylov tushib qolgan edi. Birinchi kurs tugagandan keyin. Shunda ustozimning gaplari esimga tushdi. ACC boshlash kerak degan. 2017 yil yoz boshlandi. Kurslarni ko'rdik. O'sha paytda Bodomzor metroda kurslar bo'lardi, Minor metroda bo'lardi. F1 kursi, ya'ni boshlang'ich kursi 1.5 million edi. O'sha payt men uchun juda ham katta summa edi bu.
Juda ham qimmatli qilardi. Sharoitim yetmas edi. 500 mingga ham kurs bo'lardi, kurpas kattaroq. Lekin bir ko'rsam juda ham zerikarli tuyulardi-da. Kitobdan o'qib berish, shunchaki o'qib berish degan narsani ko'rganimdan keyin borib kursga ko'rmaganman, chetdan kuzatganman. Shunda bitta fikr kelgan. Agar ACC'ni o'rgatish kitobni baland ovozda o'qib berish bo'ladigan bo'lsa, nimaga men ACC o'rganish uchun pul to'lashim kerak? O'zim shu ishni qila olmaymanmi degan fikr kelgan. Va o'sha paytda niyat qilgan, agar biror kun nasib qilib ACC tutor bo'ladigan bo'lsam, shunchaki qog'ozdan, kitobdan o'qib beradigan, o'quvchilarga mavzuni o'qib beradigan ustoz bo'lmayman deb niyat qilgandim. Please. Can we just mute it? Thank you. Uzr yana bir marta eslatib o'tay, iltimos audioni o'chirib qo'ysak, hammaga manfaatli bo'ladi. Savol berguncha. Eng katta yutug'im deb bilaman, u eng yaqin o'rtog'im bilan birlashganim degan. Maqsadlar birlashtiradi deganda, Sherzod ismli bir do'stim bor. Birga o'qidik. Birinchi kurs tugadi, iyunning oxirida Sherzod bilan bitta para bo'lib, partner bo'lib ACC birga o'qishni boshladik. O'zimiz, ustozsiz. Mana kuchli tarafim ingliz tili edi. Sherzodning kuchli tarafi matematika edi. Ikkalamizda ham ikkita til, ikkita shu fan juda yaxshi rivojlangan edi. Shu o'ylaymanki, bizani bir yutug'imiz bo'lgan. O'zimizcha ikkita o'rtoq niyat qildik. Yilning oxiri avgust keldi. 23-oktyabrgacha F1, F2, F3 fanlarini topshirib, Diplom in Accounting and Business olamiz degan niyat keldi. Biz hali bilmaymiz. F1 qanaqa paper, F2 qanaqa paper, qanaqa qiyinmi, osonmi, nima haqida umuman idea yo'q. Xo'p, shunaqa plan bo'ldi. Birinchi F2 dan boshladik. Let me mute people. Thank you. Nimaga F2 dan degan savol bor. F1 bu paperlarni boshlanishi. Biz bunaqa usul yo'l bilan ketishni xohlamadik. F3 esa juda ko'p markazlarda boshlanish paper bo'lgan. Ularga ham boshlagimiz kelmadi. Shu sababdan shunchaki F2 dan boshlaganmiz. Qiyinligini ham bilmaganmiz. O'sha paytda latest textbook BPP dan boshlaganmiz. Chiqarmaganmiz kitobni, ekranga kompyuterga qo'yib olib, birga o'qirdik. Bitta bet o'qirdik. Chapter tugagandan keyin revision kitdan o'sha mavzuga doir misollarni ishlardik. 2017-yil kitoblarini ko'rganlar bo'lsa biladi, xabari bor. Juda ham zerikarli edi BPP kitobi. Juda ham sodda. Birga ekrandan mavzu o'qishimiz faqatgina 3 kun davom etdi. 3 kundan keyin biz ham zerikib qoldik. Keyin uyda o'zimiz har kim alohida o'qiydi va ertasi kuni o'sha chapter bo'yicha birgalashib ko'rishamizda savollarimizga javob topib, birgalashib practice qilamiz degan niyatga keldik. Eng qiziq joyini aytaman. Weird, inexplicable, but super logic. Qanday? Birinchi paperimiz, yosh bolamiz, ustozimiz yo'q. O'qiganda hammasini tushunmaymiz. Bu tabiiy holat. Men qayerdir tushunmasam, ichimda o'ylardimki, Sherzod mana shu joyini yaxshi tushungan, ertaga ko'rishganimizda menga tushuntiradi. Meanwhile, Sherzod ham shunaqa bo'lgan ekan. Aynan o'sha qismlarni u ham tushunmasa, ertaga Abdulkarim tushungan bo'lsa, menga tushuntiradi degan niyat bilan davom etganmiz. Ko'rishganmiz ertasi kuni. Ikkalamiz ham tushunmaganmiz. Qaytadan o'qidik. Ko'pincha tushunardik bittada. Mabodo ikkalamiz o'qiganda ham 2-3 martada ham tushunmayapmizmi? Yaxshi motivatsiyamiz bor edi. Biz tushunmagan narsa bizani imtihondan o'tishimizga xalaqit bermaydi. Ya'ni bizga shuni tushmaydi. Boshqa mavzulardan tushadi savollar deb olg'a ketardik. Mana shu narsa bilan. Kitobni tugatdik, 50% tushundik. 50% uncha yo'q. O'qituvchisi yo'q, beginner ACC o'quvchilardan nima ham kutish mumkin boshqa? Revision kitni ham tugatdik. 60% tushundik, zo'r emas.
Mob geçmeganmiz. 17-sentyabr borib imtihon topshirdik. Yaxshi balldan o'tdik. Kimdir so'rashi mumkin, balingiz nechchi deb? Bitta odatim bor. 13-ta paperdagi ballarimni ham aytmaslikni ma'qul ko'raman. Ballar bilan. F2 shunday tugadi. Biz tushunmadik, nima bo'ldi? Biz imtihondan o'tdik, lekin qiyin edimi bu? O'zi nima haqida edi? Hayotda tadbiq qanaqa bo'ladi? Bu narsalar haqida bizda ma'lumot yo'q edi. 17-sentyabr tugatdik. Misol yechardik, lekin unchalik tushunmasdik. Nima uchun shunaqa qilyapmiz o'zi? Undan xabarimiz yo'q. Keyinchalik tushunamiz degan umidda davom etganmiz. Keyin F3 boshladik. Ertasi kuni yo'q boshlaganmiz. 18-sentyabr kuni boshladik. 23-oktyabrda 3-ta sertifikatni topshirib, imtihon topshirib, diplom olamiz degan niyatimizni aytdim bo'ya. Va u niyatga bor yo'g'i bir oy vaqt qolgan edi. Va bizda 2-ta topshirilmagan, hali ochilmagan paperlar bor. Biz orqadamiz qolamizlar. F3-ni juda ham tezlik bilan tugatdik, lekin deyarli tushunmadim. Men o'zimda shunaqa bo'ldim. Va tabiiy shunaqa bo'lsa kerak, hamma ham shunaqa qiynalsa kerak deb davom etganmiz. Exam kit, revision kitni yechib ko'rdik, qiynalyapmiz, tugata olmadik. Rostdan aytaman, tugata olmadik. Oxirgi kuni Kaplan Pocket Notes degan qisqa lecture notelar bor, revision notelar bor. Ana shuni maksimalni harakat qilib yodlab imtihon kirganmiz. Kaplan degan kitob borligini F3 o'qiyotgan payt bilganman. Ungacha o'ylaganmanki, faqat BPP bor. 14-oktyabr, qarang, 17-sentyabr F2, 14-oktyabr F3. To'g'risi, biror ustozga bormagandan keyin ACC qancha vaqt o'qiladi o'zi? Qiyinmi, osonmi degan tushunchalar bizda bo'lmaganligini o'zi bizani tug'imiz bo'lgan. Masalan, biror kursga borsak, masalan, 3 oy o'qiysiz, practice qilasiz, mock ballar deylik 70 dan baland chiqsa, keyin topshirasiz, bir nechta kishi yiqiladi kursingizdan, ularni ko'rib qo'rqasiz. Bizda mana shu narsa bo'lmagan. Mana shu aytaman, bizani tug'imiz bo'lgan. 17-yil. Keyin F1 ga o'tdik. Oxirgisi. Qiziq holat ham shu. Mission impossible. Chunki orada Westminster'da o'qirdim, 2-chi kursda imtihonlarim bor edi, midterm, ularni topshirdik. 21-oktyabr kuni imtihondan o'tdik-da, o'sha kuni kechqurun plan qildik F1ni o'qishni. 2 kun qoldi o'zimiz plan qilgan rejadagi kunga. Albatta 2 kunda o'qib bo'lmaydi. Lekin shunaqa Alloh taolo nasib qilsa hammasi bo'lar ekan. 22-oktyabrdan 27-oktyabrgacha Kaplan statistikasini tugatdik. Bir copy book, ya'ni bitta daftar, 48 aroqli daftar to'lgan. Men not qilyapman, o'qib chiqqanman, tugatganman, not qilyapman. Qanaqa bo'lgan? O'qiyapman, yodlayapman. Nima uchun yodlayapman? Nima o'zi bu? Uni qizig'i yo'q edi shu paytda. Avtobusda ham o'qirdim, metroda ham o'qirdim, ovqatlanayotgan paytda ham, uyqudan oldin va uyg'ongandan keyin ham. Hattoki o'sha paytda dars ham berardim IELTS'dan. Dars payti bolalarga masalan listening berib qo'ysam, reading berib qo'ysam, o'sha paytda ham o'qirdim. Maksimalni harakat qilganman, kunim mana shu paperlarni ichiga. 5 kunda o'qildi. 27-chi kuni Westminster'dagi o'sha tinch xonasi bor, kutubxonasini ertalab 8:30 kirib borganman. Kechqurun soat 6 gacha, oqshom 6 gacha butun exam kitni boshidan oxirigacha, section A, section B bitirib tugatib, ertasi kuni 28-chi kuni imtihon topshirib o'tib ketganmiz. Xo'p, plandan 5 kun o'tib ketdi. 23-chidan emasdi, sal bir haftadan keyin diplom oldik. 31-chidan. 3-ta topshirganingizdan keyin mana shunaqa diplom beradi. Biz xursand. Birinchi yutug'imiz. Va mana shunda plan qilish kerakligini tushunganman. Plan qilish kerak. Planga imkon qadar, ya'ni har doim ham stick qilib bo'lmaydi. Masalan, bugun 50 bet o'qiyman deysiz, har doim ham buning iloji yo'q. It's okay. Muhimi o'sha planga yaqinroq yurish ekan. O'sha planga harakat qildik, maqsadimizga yetdik va aynan mana shu narsa bizaga qolgan paperlarni juda tezlik bilan olishimizga drive bo'lgan desam bo'ladi.
Oh. Üniversitede örgünen en yakışı narsan bu plan kılış bugün. Reca kılıp, uşan gel man kılış. Üçten topşırganımızdan keyin, kelasi yili dekabr geçe, yani 2018 dekabr geçe, 9 tane topşıramız bitti bitti degen planımız var idi. Şunaqa plan idi. F4 noyabrda, F5 dekabrda, F7 martta, şunaqa kılıp, bitti bittiden topşıramız deyip plan kıldık. 4'tan başladık, onu deyik. İngiliz tili darajam yaxşı bo'lgani uchun va nazariya bo'lsa ham to'g'ri zerikarli bo'ladi, lekin qiynalmasdan yodlay olganim uchun F1, F4 va F8 imtihonlar menga juda yaxshi bo'lgan. Ozgina dam oldik, bir haftacha dam oldik diplom olgandan keyin. 8-noyabr kuni, ya'ni hozir ham esimda, chorshanba kuni F8 ni plan qildim. Qanaqa plan qilaman, kitobni qanaqa o'qiyman, birozdan keyin bittalab tushuntiraman masalan. 8-noyabr kuni plan qilindi. F1 ga o'xshagan approach, qayerda bo'lsa ham o'qib ketish kerak, faqat ozgina sekinroq. Chunki bu huquq haqida o'zini terminlari bor. Xo'p, law zerikarli tuyulgani uchun ham imkon qadar tezroq topshirishim kerak, shundan qutulishim kerak degan maqsadda boshladik. 8-noyabr plan qilindi, kitob o'qish boshlandi. 22-noyabr kuni, ya'ni 2 hafta ichida borib imtihon topshirdik. Bo'ldi. Tugadi turibdi. Biz bilmaymiz. Qolgan paperlarni, ya'ni F1 dan F4 gacha on demand, F5 dan yuqori paperlarni yilda 4 marta har faslni birinchi oyida topshirish kerak, ro'yxatdan oldinroq o'tish kerak degan narsalarni biz bilmaganmiz. Çünkü ustozimdan bo'lmagan. Qolgan yaflarma bo'ldik. Oktyabr gacha ro'yxatdan o'tishimiz kerak edi. Dekabr imtihoni uchun kech qoldik. Çünkü oktyabrda oxirida bizda endi 3 ta topshirgandik. Semestrni birinchi semestr yakuniy imtihonlari bor edi. Ular bilan hazırlashib bo'lmaydi. Darsga bormasangiz ham mayli-yu, lekin imtihondan o'tish kerak edi. Biz dekabrda imtihon topshirishimiz kerak edi plan bo'yicha, lekin plandan 2 marta orqada qolishni boshladik. Shunda bizda bitta yo'l bor edi. Eng yaqin imtihon sessionida, ya'ni martda bitta emas, ikkita imtihon topshirish. Va shunaqa qaror kelganmiz. F5 PM va F7 reporting ikkita imtihonni bittada topshiramiz. Biz Westminster'da 2 kurs talabalari. U paytda bu fanlarni hali o'tmaganmiz, nimaligini ham bilmaymiz. Kimdan maslahat so'rasam, hamma ikkitani topshirma, F7 ham qiyin, F5 undan ham qiyin, ikkalasini fail bo'lasan degan gaplar bo'ldi. Kursga borishing kerak degan gaplar bo'ldi. Bizlar uchun esa bu narsa yana ham o'zimiz shu maqsadga erishishimiz uchun yaxshi yordam berdi bizga. Ya'ni kimdir o'tolmaysan desa, demak o'tish kerak shundan va ko'rsatish kerak. Yes, I can. Şu ikkita imtihondan o'tishga mana motivatsiyam nima bo'lgan. Kanalimda ham 17 sentyabr kuni shu rasmni joylaganman. O rasm o'sha haqiqiy rasm. F5 va F7 imtihonlari uchun pulni shu Buxoroga borib, uydan olib kelayotganim. U paytda o'zim ishlardim, lekin o'zim faqat o'zimni xarajatlarimga yetkaza olardim. O'qishlarim uchun, imtihonlarim uchun to'lovni to'lay olmasdim. Uydagilarim yordam berishgan va har doim yordam berishgan. Ular uchun to'g'risi mana shu rasmdagi pulni topib menga berish endi juda qiyin demoqchi emasman, lekin juda oson emas edi shu paytda. Va aynan uydagilarning puli o'zim ishlab topmayapman, uyimdagilar harakat qilib ishlab menga pul to'layapti deb yo'lga poyezdda qaytishda o'zimni o'zim ahd qilganman, ya'ni fail bo'lishga men haqqim yo'q. Because it's not just my money, it's my parents' money. I have no right to waste their money. Nima qilib bo'lsa ham o'tishim kerak degan. Va aynan mana shu paytda imtihon kirgandan keyin 1 minut qoladimi? 30 sekund qoladimi? O'shandan maksimal harakat qilish kerak degan qoidam kelib chiqqan. Hozirgacha amal qilaman. Imtihonni oxirgi sekundagacha o'tiraman. İçimde bir narsa bo'ladiki, aynan mana shu oxirgi minutda yozayotgan gaping sani pass va fail orasidagi farqing bo'lishi mumkin Abdul Karim. Vaqting bor, soniyalaring bor, demak o'tirish kerak, oxirgacha yozish kerak.
Shunday qilib 5 va 7 ni birdaniga topshirishga qaror qildik. O'qish qanaqa bo'lgan? Birinchi marta qo'rqdik SSC'dan. Bu yangi paperlar. Hech kim yo'q o'rgatadigan. O'zimiz uyda o'qiymiz, ba'zan birga ishlaymiz, sherigim bilan bo'ldi. IELTS'dan darsim bor paytda, dars beraman. Westminster'da oraliq imtihonlar. İmtihonlarimizdan o'sha F5 va F7'dan oldin va keyin ham imtihonlar. Hammasi bir paytga tiqilib qolgan mana men. Crisis moment, martning boshi. İmtihon topshirdik ham 5-7 ga, lekin rosa qo'rqyapman. Chunki F5 F7'ni eng yomon o'qigan mana shu bo'ladi kelasi paper. Hech qanaqa strategiya yo'q. Qachon tugatishni ham bilmaymiz. Kitobni o'qiyapmiz, uncha tushunmayapmiz. Kitni ishlayapmiz, uncha tushunmayapmiz. Nima qilishni bilmaymiz. Ozgina shoshib qoldik. Imtihondan keyin ham qo'rquv kamaymadi. Javobi chiqquncha 6 hafta rosa qo'rqdik. Endi nima bo'ladi? Uydagilarning puli. Endi biz plan qilamiz. Allah is the best of planners deganda, ya'ni bizga nasib qildi, yaxshi baldan o'tish. Hali ham ishonging kelmaydi, ikkita paperdan bitta topshirib, qanaqasiga o'tganimga. Bu ikkita paperdan o'tganimdan keyin u yog'ini qizig'i yo'q edi. Ya'ni qanaqa imtihon bo'lsa ham, qo'rquv degan narsa oxirgi shu zarrasigacha chiqib ketdi. SSC'dan qo'rqish yo'q endi. Nima bo'lsa ham. Iyunda EFLT topshiramiz. Juda ham katta paper ekan. Kaplanni ochib qarasam 1100 necha bet ekan. Men aytdim, ikkita imtihonning beti barobarida ekan. Ham yangi paper, soliq ekan. Shunga risk qilmasdan iyun sessionida bitta imtihon topshirdik. Bu ham juda ham qiziq bo'lgan. Avval kitob yo'qlik uchun 2011 textbookdan boshladik. Oradan 6 yil eski kitobdan. Endi F6 o'qiganlar biladi. Tekstda yangi financial year uchun bo'lish kerak. Bir haftadan keyin 2015 topdik. Bu ham uje 3 yil orqadagi kitob. Mayning boshida imtihondan rosa bir oy oldim va nihoyat eng oxirgi latest textbookni topdim va o'qishni boshladim. F6'da boshqa paperlarda qilmagan ishni qilganman, ya'ni syllabusni 2 marta tugatganman. Bir marta tugatdim. F6 o'qiganlar yoki eshitganlar biladiki, ichida formulalari, rate'lari juda ko'p. Yodlab qolish endi menga emas ekan shu payt. Bir marta o'qib chiqdik, ikkinchi marta boshladik va ikkinchi marta qaytib o'qishimda bitta ish qildim. Masalan deylik, 27 chapter bo'ladigan bo'lsa, 5 ta yoki 6 tasini o'qiganimdan keyin, ikkinchi marta o'qiganimdan keyin, notlar qilganimdan keyin, aynan o'sha 6 ta chapter bo'yicha fokus qilib, kunni yarmida 40 ta, 50 ta yoki 60 ta misol ishlardim. Keyin davom etardim. Mavzular esimdan chiqishidan oldin practice qilishim uchun. Va shunaqa davom etganim menga juda ham qo'l kelgan. Adashmasam 7 iyun kuni topshirdim imtihonni. Zo'r bo'ldi men. Va sentyabr keldi. Bizda ishtiyoq juda ham baland. Sentyabrga Westminster o'qishlari yo'q. Ishdan ham chiqib ketdim bu orada, IELTS'dan ham. G'irt bekorchiman. Nimaga ikkita topshirmasligim kerak deb oxirgi ikkita paperni baravariga topshirishga qaror qildik. ACC'dan boshqa hamma narsadan cheklandik, hamma narsani o'chirdim. O'sha paytda aytishim kerak, Telegram degan narsalarni ham o'chirib, to'lig'icha butun yoz men Telegram kirmaganman. Eng katta to'g'ri bo'lgan. Hech qanaqasiga chalg'imaganman. Uzr, o'qish bo'yicha gapirmayapman. Telegramni unutmayman. Please. Thank you. Faqatgina ACC bilan iyul o'rtalaridan sentyabrgacha faqat ACC bo'lgan. Eng qizig'i auditda F8 da o'quvchilarimga ko'p aytib beraman. Kaplan kitobini tugatdim, BPP ni tugatdim. Katta banner daftar to'la note qilganman. Lekin tushunmayapman. Audit boshqacha ekan. Va o'sha paytda nasib qilib shu Ken Garnett degan bir open tuitionni ustozi bor. F8 bo'yicha mana shu odamni, mana shu ustozning videolari menga juda yordam bergan. Kitobdan tushunmaganimni mana shu videolardan tushunib
Fakat yine practice işler öz kitkem. Ve imtihandan bir hafta koyandı F9 büyüceyim. F9'nı nazariye savunlar büyüceyim. Miyada anca bilim yığılıp koyan. Özümden yazarladığında rejiz çıkama. Ve şu ham F9'da köpçülük öyleydi. NPV'ni bilsem, riskini bilsem öz kitemem. Doğru öz kitasız. Lekin top achiever, en yakşı bal bulan uçuz için siz calculation'dan taşkarı section C'deki nazariye savunlarını juda ustalik bilan yoza olishingiz kerak. Ham tez, ham juda sifatli tarzda. Va yana eng qizig'i 3-sentyabr, dushanba kuni 2008-yil. Audit imtihonimiz soat 2-da. Ertalab biz turib, kayfiyatni ko'tarish uchun sheriklarimiz bilan kart o'ynayapmiz. Oldin qilmagan ishim. Juda zo'r bo'lgan. Boya ko'rsatganim 2017-yil oktyabrda diplomanı bizi. Oradan bir yıl ötüp advanced diploma cevapları çıktı. İki alaslarından top achiever bölüp advanced diplomanı kuleye kırdık. Westminster'da üçüncü kursun başla gelmiz. 9'da imtihan tüketkenmiz bir yılda. Özümüz koygan deadline'dan yani 2018 yıl dekabr geçe plan kıyandık. Ve şu plandan ortada kuleyemiz deyip hareket kıyanımız, tavakkal kıyanımız. Bizge Allah Ta'ala yolumuzdan açıp rejamızdan 3 oy oldun, biz 3'e maksatı giriştik. Hamas 3 andan kim başlandı? 18. yıl, 3. kursun ucu yarım keliyatı. Eyfariye, 9'da bir portugat kemiz. Ona kası yoğudup, özümüz şevşup etti. Yoş bu kemiz. SBL'ni darro, yani P-level'daki imtihonlarını, birincisini, P1 bilan P3'ni koşulganını, bittede topşıraman, deyip, sentyabrdan keyingi dekabr imtihoniga ro'yxatdan o'tish uchun pulim bor, hammasi tayyor. Kitobni chiqartirganman. O'sha momentda bitta endi nasib qilgani shu bo'lgan u, balki xatoyimmi deyman. Tajribasiz biror bir korxonada ishlamay turib, P levellarga o'tmagan ma'qul degan miyamda o'rnashib qoldi, mana shukr. Va shu bilan orqaga surildi. Dekabr 18 imtihon topshirmadim, ro'yxatdan o'tmadim. Bitta pauza qilaman dedim, orada fikrim buzilib ketdi. Ya'ni SSC'dan chiqib ketdim. Orada jamoat qo'shildi. Undan keyin Markaziy bankda stajirovka qildim. Jamoat topshiraman deb uni ham chizib oldim. Xolos SSC'dan to'liq chiqib ketdim. Jamoat haqida ham ko'pchilikning xabari bor. Bu top business school'larga MBA, Master of Finance, Master of Management ga o'xshagan yo'nalishlarda top universitetlarda grant olish uchun asosiy mezonlardan bittasi jamoat. Jamoat kutganimdan juda ko'p vaqt oldi. Shu bitta maqolga amal qilish kerak edi. Shu temirni qizig'ida bosish kerak ekan, ya'ni ACC imtihonda mindset bor payti topshirib olish kerak. Kuzatuvchilar, iltimos. Iltimos, o'chirib qo'yaylik. Ya, iltimos. Zvukni o'chirib qo'yaylik, iltimos. Rahmat. Jamoatni oradan bir yil o'tib, oktyabrda 19-yil topshirdik. Jamoat balim 700. Hali ham valid, chunki jamoatni amal qilish muddati bu 5 yil. 88 percentile olganman. Bu degani o'sha paytdagi oxirgi 3 yildagi jamoat topshirgan studentlar orasida shularni 88%dan yuqori balim bor degan. Lekin bu men uchun juda ham past baho edi. Shundan keyin SSC'ni butunlay unutdik. Amerika o'sha universitetlarni, magistratura o'qishlarini izlandik va shu orada yaxshi xabar, magistratura o'qishlari bo'yicha nima dokumentlar kerak? Qanaqa izlanish kerak, consulting firmaga o'xshagan bilimga ega bo'lib qoldik. Juda ham yaxshi o'rgandik. Universitetlarning darajasini, qanaqa qilib grant yutsa bo'ladi, hammasini o'rgandik. 4-chi kurs ham keldi. 4-chi kursimiz oxirgi yil tugatib olish, universitetlarga application to'ldirish, intervyulardan o'tish bilan o'tdi. 7-ta universitet topshirgan bo'lsam, shundan bittasi reject qildi, 6-tasi qabul qildi.
Qabul qilganlari ham tajribam yo'qligi uchun hali o'qishni bitirmaganman. O'qishni tugatgandan keyin professional work experience so'raydi. Mana shu yetmaganligi uchun juda ham balandorga osilgan edim. Bo'lmadi. Ya'ni yaxshi grant berishmadi menga. Keyin hammani xabari bor, 20-yilda pandemiya boshlandi, hamma uy-uyiga, shu jumladan mana. Vesmester bitirib oldik. ACC xayolda yo'q. Ya'ni davom ettirish kerak. Bir to'xtasangiz temp tushib ketarkan. O'sha temp borida avjiga chiqqan paytingizda to'xtamasdan, hech qayerga qaramasdan topshirib olish kerak ekan. Mana shuni hozir hammaga tavsiya qilaman. O'qishni bitirdik. Yo'q, ishlash kerak. INSEAD universitetidan Malayziyadan 100% scholarship oldim. ACCM borligi menga shu grantni olib beradigan faktor bo'lgan. Bu haqida men YouTube'da INSEAD haqida video qo'yganman. Bundan ko'pchilikning xabari bor. O'sha intervyudagi professor menga ACCM davomini o'qishim kerakligini ham tavsiya qildi. Va menga ACCM qayta eslatdi. Undan keyin hozir Islamic Development Bank bor O'zbekistonda ham. O'sha vakolat xonasi ishlaydigan moliya bo'yicha juda kuchli mutaxassis Xondamir aka bilan gaplashib qoldik. U kishini ham bitta tavsiyalar bildi. Abdulkarim dedi. Noldan boshlab 9 paperni 1 yilda o'rganish yaxshi, lekin buni hech kimga qizig'i yo'q. Ya'ni boshlagan ishingizni oxiriga yetkazmasangiz, bunaqa o'zingizcha rekordlaringiz hech kimga qizig'i yo'q dedi. Mana shu narsa INSEAD'dagi professorni va Xondamir akaning gaplari bir bo'lib, yana ACCM davom ettirish kerak, boshladimmi, endi qaytish yo'q degan fikr bilan pillarni o'qishga kirishdim. 20-yilda oxirida Akfa'da, Akfa Group'da adashmasam 20-tadan ko'proq zavodni boshqaradigan galvna ofisida ishga kirdim. Strategiya va rejalashtirish bo'limiga. Consulting darajasiga. Akfa P levellardagi imtihonlarini qoplab bergani hammaga juda ham katta yutuq bo'ldi. Va keyingi 1 yilda shahar sessionda mart, iyun, sentyabr va dekabrda bitta-bittadan ish bilan birga topshirdim. Birinchisi yana o'sha unutganim SPL'dan boshladim. Oradan 2 yil o'tib ketgandan keyin, 2,5 yil o'tib ketgandan keyin exam mindsetim esimdan chiqib ketgan ekan. İmtihana qanaqa tayyorlanaman, qanaqa ishda yoqim bo'lgan, hammasi ketib qolgan. Akfada ham ishlar juda ham ko'p. O'qish yoqmayapti kitobni o'qish. Textbook juda ham zerikarli. Hozir SVL topshirganlar oramizda bo'lsa, qo'shilishi mumkin. Exam kitlarini ko'ryapman, juda ham g'alati, abstrakt yozilgan. Va mana shu paytda Practice to Pass P2P degan platforma bor. Bepul YouTube'da bor. Hasan Dusani degan adashmasam Pokistonlik ustoz, juda ham katta ustoz. Mana shu insonni videolari bor. 15 ta videosini ko'rib, men SBL'dan qo'rqmay o'taman deb ishonch paydo bo'lgan. Shu kishining videolarini fevralning oxirida ko'rishni boshlaganman. Oradan 15 kundan keyin imtihonim bor. Va juda yaxshi baldan o'tdik. Keyingisi strategic business reporting. Bu F7'ni, ya'ni financial reportingni davomi. Bu iyunga edi endi. Ro'yxatdan o'tdim, registratsiya qilib, lekin o'qish kechikyapti, sababi ish ko'payapti. Aynan mana shu uchun ham ACCM'ni o'qishni boshlaganlarga hozir ish yo'q deb siqilmang. Hozir ishingiz yo'q, vaqtingiz ko'p paytida g'ayratingiz bilan, shijoat bilan topshirib tashlash kerak hammasini. Keyin ishdan mazza qilasiz. Ish obyomi ko'p kuchaygan. Mayda boshlayman dedim, imtihondan 1 yil oldi. Mayda kompaniya tomonidan Flowers Garden gullar loyihasiga ketib qoldim. Open tuition notlarini tugatdim-u, lekin qo'rqyapman birinchi marta. Practice yo'q, hech qanaqa practice yo'q. Iyunni boshida tayyorlanaman deyapman-da, iyunni boshida yaqin o'rtog'im uylandi. O'zim ham hayron qolaman. Shunaqa qiyin holatimga ko'nglimga to'y qanaqasiga siqqan ekan-da. Bordik. 6-iyundan 9-iyungacha, ya'ni 4 kunim qoldi. Yaxshi tayyorlanish kerak.
Umidim yok deyarli. Yani imtihandan yıkılamam. Abdülkarim, get ready for your first fail. It's okay. Deyip durmam. Şunca yitip geldin, yit aradı. 19. yıl cevabla çıktı. Yana topi çevirman, yani 4. martım. Topi çevirman. Kim bana şu arada, Akfa'daki işimi nambar geldiğinde, tutoring'e kayttım. Yani borup offline uçuşke vaxtım, şaraitim yolu için, çünkü full time işte ama. Online dersle başlayman deyip elom verdim. Ve en kızı, ACC'den hem, cimattan hem ders veremem deyip elom verdim. En muhumcayı, ön bitti paper'ını topşırıp bugarımdan keyin yine ACC'den ders veremem deyip niyeti geldim. Yani oldum mas. Şunca derece çıkandan keyin ders verişini başladım. Öşe payette F2, F1 ve bitti cimat grupam var idi. Yetilaf sahar 5'te, sahar 6'da ve keyin keçkorun saat 8'de. Ders tutardım. Sentyabr keldi imtihonda Advanced Performance Management yani F5'ni davomi. Ko'pchilik uchun bu juda ham nightmare, kashmar imtihon chunki pass rate in past imtihon desam ham bo'ladi shuni. Butun ACC imtihonlari orasida o'tish darajasi eng past bo'lgan mana shu. Har doimgidek P levellarda textbook o'qimayman. Va P levelga o'tganlarga ham textbook o'qimaslikni tavsiya qilaman, to'g'risi. Bu birovni masalan imtihondan yiqilishini niyat qilish degan narsa emas. Rostdan aytayapman. Textbook kerak emas. F-larni o'zingiz topshirgan bo'lsangiz, yuqori levellarga, professional levelga sizga kitob o'qish shart emas. Va SBL topshirganlar uchun APM, ya'ni P5 imtihoni juda ham oson bo'ladi. Birinchi marta umrimda practical paper ko'ryapman, ya'ni Akfa'dagi ishim bilan bog'liq ishimga qanaqadir aloqasi bor. İşte qilayotgan işimni imtihonda bajarib chiqyapman. Shunisi menga rosa yoqqan. Akfa'da işim bor. To'liq stavkada. Saharda ham darsim bor, ECC kechqurun ham darslarim bor. Shu orada avgustning o'rtasigacha qolib ketdi APM. Faqat revizion kit chiqarardim-da, o'shani javoblarini o'qib ketardim, tahlil qilib. Hech masalam birorta ham. İmtihon juda oson bo'ldi. Endi men uchun. Chunki consulting ishimizda Akfa'da men o'zim vazifamdagi narsani imtihonda so'rashyapti mendan. Bundan yaxshi narsa bo'larmikin? 5 marta o'sha Central Asia'da o'sha payt, ya'ni sentyabr sessionda imtihon topshirgan orasida eng yaxshi natija bo'ldi. Bundan o'zim ham xursandman. Va oxirgi imtihonga keldik. AFM Advanced Financial Management ya'ni F9ni davomi. Ko'pchilik aytishi mumkin, F9 topshirgandan keyin AFM oson bo'ladi deb. To'g'ri, lekin bitta faktni yodingizda tuting. Mani F9 topshirgan imtihonim 2018 yil sentyabr, AFM imtihonim 2021 yil dekabr orada 3 yil 3 oy vaqt bor. Noyabrgacha boshlay olmadim. F1, F3 gruplarım var. Cemaat'tan 2 grupam var ders veriyorum online. Bitti, writing grupam var. 5 ders veriyorum. Vakti yok. Akfa'da full time iş. Bana şüphe etti, bitti kıyken işim. Bana kul kıyken derse, bu 30'a çıktım. Tatlıya, mehnet tatlıya. Ben şu bana jüleyen kul geldi. İmtihon geçe, barabar kulüme kıykeni, revision kit, exam kitini 35-40% savollarini javobini analiz qildim bo'ldi. O'zim yoza olmayapman, qo'limdan kelmayapti. Bitta savolni boshidan oxirigacha to'liq ishlab chiqish qo'limdan kelmayapti. Men faqat analiz qilyapman. Ichimda shunchaki confidence bor bo'ldi. Bitta qilgan ishim savollarni javobidan formatini, patternini, yozish uslubini o'rganyapman. Style'ni o'rganyapman bo'ldi. Va javoblari chiqdi. 13'te imtihonni birortasidan ham fail bo'lmagan holda, hammasidan bitta 13'te ve 6'te imtihondan eng yaxshi natija bilan affiliate bo'ldim. Yanvar 2022'de. Va aynan mana shu paytgacha menda ichimda savollar bor edi. Katta qarorlar kelish kerak edi. 17 yanvar imtihonlarimni to'liq tugatib, javoblari ham chiqib,
affiliate bo'lgan bo'lsam, o'sha paytda Akfadagi oyligim ham juda ham yaxshi edi. Endi oylik haqida aniq ma'lumot berish bu confidential deb turkamaydi, shuncha aytolmayman. İçimde bir narsa ACC ders verişi ötüp ket degan ovoz kuchayishni boshladi. Va aynan maqsadim ACC atrofidagi misconceptionlarni, shu noto'g'ri fikrlarni va qanaqadir miflarni yo'qotish edi. Ya'ni har bir paperga 3 oy o'qish kerak, qiynaladi bo'lmasa har xil gaplar bo'ladi. O'sha narsani yo'qotish uchun, ya'ni ACC odamlar o'ylaganchalik qiyin narsa emasligini ko'rsatish uchun ham bu sohaga kirishga qaror qilganman. Va yana ko'p reklamalarda ACC kurslari yoki oliy dargohlarda ACC o'qing va diplomiga ega bo'ling, Oxford Brookson diplom oling degan reklamalar ko'p uchraydi. Va mana aynan maqsadim shu hammaga haqiqatni shu boricha aytib, to'g'ri yo'l ko'rsatish bo'lgan. Ya'ni Oxford Brooks va boshqa darajalar juda ham yuqori oylik. Bu faqatgina sarobligini, ya'ni ACC'ni o'zi bilan hech narsaga erishib bo'lmasligini ko'rsatishim kerak edi. Shu bilan ishdan ketdim Akfadan. Hammasi yaxshi holatda, o'zimni xohishim bilan ishdan ketdim. Martda hammasini noldan boshlayapman. Birinchi marta unemployedman officially, lekin qo'rqmayapman. Because maqsadim yaxshi, yo'limni beradi Xudo deb boshlayapman. Darxonda ko'pchilik xabar bor. Hamidolimjon metroda bir joyga o'rtog'imni markazida ijaraga olib dars boshladik. Iyun session uchun, ya'ni o'sha martdan iyungacha men deyarli bir vaqtni o'zida F1, F3, F4, F5, 7, 8, 9 da hammasidan dars berardim bir vaqtni o'zida. Bitta F2 bilan F6 dan o'sha payt dars bermayotgandim. Telegramda accountimga ham Universal Tutor, universal ustoz deb qo'yganman va shu nomga loyiq bo'lish uchun harakat qilganman. To'g'ri so'lsam bo'lmagan. Telegram, Instagram, YouTube'da kanallarım var. Instagram'da qizilga bo'yganimga sabab ko'pchilik bilsa kerak, ochdik aprelda maydan beri deyarli sharti qo'yilmayapti chunki Instagram shaxsan menga ham yoqmayapti. O'zimni qulay his qilolmayapman. Telegram'da va YouTube'da imkon qadar kontent qo'yib boryapmiz. F1 va F4 uchun to'liq self-paced video kurslarni tugatdim mana shu orada, bahorda. Va ACC borasida miyamda savollar kamaymadi, naqrot ko'paydi. Yoz keldi. Ukamni uylantirdik. Yes, o'zimdan oldin ukamni uylantirdik. Va ko'pchilikka juda ham g'alati tuyulishi mumkin, lekin bu tabiiy holat. Sharoit shunaqa. Iyunda deyarli to'liq men Buxoroda edim. Ukamni to'yi bilan va dam olish bilan ketdi. Narxondagi shu markazimiz, dars o'tadigan joyimiz sinovga tushgan edi, qurilish bo'yicha va u joy ham ketdi. Iyunga kelyapman, yana bo'sh qo'l bilan noldan boshlash kerak. Va shu orada men juda ham minnatdorman. Ikkita o'quv markaziga, JS Finance Academy Yunusoboddagi va Moliya universitetining Institut ro'parasidagi FBA Academy'ga men juda ham minnatdorman. Shular bilan hamkorlikda F8 va F9 guruhlari bilan mana shu ikkita markazda dars o'tishni boshladim. Va ulardan anchagina narsa o'rgandim. Dars o'tish uslubi deymizmi, boshqa tarafdanmi, markaz tarafdanmi, juda ko'p narsa o'rgandim o'zim uchun. Ikkita F8 dan guruham bor, F9 dan bitta guruham bor, F2 dan onlayn guruham bor. Mana shu bilan davom etyapman. Va nimadir qolib ketyapti, shaxsiy rivojlanolmayapman deb o'ylardim-da, yo'lni ko'rdik. Ya'ni Oxford Brookson diplom olish reklama qilinganichalik oson emasligini hammaga aytdim-u, shu haqida video ham qildim. Lekin o'ylab qoldim. Xo'p, muammoni aytyapmiz. Buni yechimi bormi-kan? Faqat hamma muammoni olib chiqaversa, ertaga muammo ko'paygani qoladi, yechimi yo'q. Shu uchun o'qib izlanib Oxford Brooksni mana shu ACC'ga bog'liq diplom beradigan yo'nalish bo'yicha mentorlik, ya'ni diplom ishi yozayotgan talabalarga, kandidatlarga mentorlik,
ustozlik qilish sertifikatini qo'lga kiritdim. Ya'ni hozir I am a professional mentor for Oxford Brookes University campus. Va sentyabrdan bir oy ham bo'lgan yo'q. ACC Edu o'zimizni markazimizni ochdik. Hammaga juda ham g'alati eshitiladigan joyda Bunyodkor stadionda. O'zimiz markazimizni ochdik. Ko'rib turibsizlar ekranda va hozir ham aynan shu yerdaman. Stolimni dars o'tib sizlar bilan muloqot qilyapman. Va sentyabrda shu bilan birga Cambridge Xalqaro universitetiga bakalavr darajasiga, ya'ni birinchi kurslarga ustoz bo'lib ishga kirdim. U yerda hozirman ACCA ga bog'liq Applied Accounting and Finance yo'nalishida professional ustozlar jamoasidan bittasi manman. Ya'ni u yerda ishlaydiganlarning darajasi, malakasi kamida manikiday. Shu haqida ham ozgina aytib o'tkitay. Ikkovimiz. 4 yillik o'quv dasturi ACCA'ning 9 ta paperini va Oxford Brookes universiteti uchun research project, ya'ni ilmiy ish yozish uchun mo'ljallangan fanlari qilingan. Fanlarini tartibi, o'tilish darajasi hammasi juda ham professional, juda ham mustahkam qilingan. Bu shunchaki keyinga ochilgan, ya'ni boshqa markazlarga yoki universitetlarga o'xshagan faqat tilda bor, reklamada bor, amalda yo'q universitet emas deb o'ylayman. Chunki men dasturni ko'rdim. Dasturni ko'ryapmiz, birga o'zgartiryapmiz. Va shuni aniq aytishim mumkin. Kursda, video kurslarimda va o'zim o'ta olishim bo'yicha men o'quv markazlarida beradigan darsimdan o'shani eng yaxshi holatini CIU dagi, Cambridge universitetidagi darslarimda ko'rsataman. Chunki leksiya slaydlarini, lecture note'larini o'zini bitta-bittalab har bitta leksiyasini bir 2 kun vaqtim ketib qilyapman. Ya'ni tez emas. Har bitta so'ziga, har bitta betiga e'tibor berib, maksimalni oson bo'lishi uchun. Mana bu. Ha, shu. I'm sorry. Please, I understand that you have problems, but it's better if we respect each other and keep professional level. Lecture notlarim hozir ko'rsatolmayman, chunki universitetning mulki. Va aytishim mumkinki, kursda qanday o'tsam, universitetda ham kamida shunday dars o'taman. Seminarlarda ham shuni so'rayman o'quvchilardan. Ya'ni inshaalloh agar o'sha universitetdagi o'quvchilar IELTS darajasi 5.10 dan yuqori o'rganishga xohishi bo'lsa va ozgina mantiqiy fikrlashi bo'lsa, bizning darslar bilan boshqa kursga bormay turib 4 yil ichida hamma ACCA'ning paperlarini ham Oxford Brookes diplomini ham qo'lga kiritadilar xolosa. Chunki dastur to'lig'icha nazorat ostida, dastur juda ham professional ishlab chiqilgan. Ket degani endi hammaga, ya'ni ko'pchilikka qiziq narsa. Xohlagan ACCA imtihondan o'tish uchun approach qanaqa bo'lishi kerak? Men nima deb bilaman? Agar ingliz tili darajasi 6.5 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, matematik fikrlash yaxshi biladigan bo'lsa, bu bir. Keyingisi to'g'ri plan qiladigan bo'lsa, har bitta chapterni, kitobni boshlashdan oldin kitobni bo'lib chiqib, nechta beti bor ekan, nechta chapter bor ekan, qaysi kuni, haftani qaysi kuni, qaysi sanada, qaysi chapterni o'qiyman, hammasini plan qilib yozilsa, harakat boshlansa va faqat tushunganingizni yozing. Tushunib tushunmasa not qilmang. Faqatgina tushungan narsangizni yozing. Keyingisi, exam kit ishlang. Agar savolni tushunmasangiz, bu tabiiy holat, javoblarni ko'ring. Javoblarni ham tushunmasangiz, o'sha mavzuni bitta qayta o'qib chiqasiz, study book'dan. Yana ishlab ko'rasiz. Mana shu holatda 70% savollaringizga javob topasiz. Agar shunda ham tushunmaydigan bo'lsangiz, o'sha savolingizni Google qilib ko'ring. İnternetga yozib ko'rsangiz, albatta javob bor.
Open tuition'larda, accountancy'larda cevabı çıkadı. Google'da yan bulmasa YouTube'da yazıp görün. Ve ondan ki yeni variant, forumlar var SCC'de. Ortağız bordu, kuşlirok, akeyiz bordu, tanışiz bordu, ustaziz bordu. Yok ki ortağızın ustazı bordu. Soruş gerek. Eğer hamasını kabulgenden kiyinem düşünmeyotken bu seyiz, demek, manşı joyda umid uzman, öşe narsanı kolları gittin. You just skip it. Unutmayın. Çünkü öşe narsanı bilmeyi durup ham, eplaysi imtihanlar. Ben de doyum şuna kabulgen. İmtihanda düşünmesem, kitabı okuyen ben düşünmesem, ertege hayatke kurganımdan kiyin, şuna olar mı anlayayım anda ve 95% kolatta şuna kabulgen. Mesela, kızık kolat, depreciation degen narsanı hama biladı. Depreciation degen narsanı, accounting degi manosunu, man F1, F2, F3, F4, F5, 5 tabi bir okut düşünmezden, F7'ye borgenden kiyinini çüngen man. Bunu hazır, depreciation'de F3'ünü yakında boşluganlarım çünadı. Kulüşü mümkün üstümden, lakin tabi kolat şu. O çoğuna itaman. Paper'ını boşlaştı oldu. Mesela hazır köpçelik F8 oku yaptı, F5 oku yaptı, 4. Hoqlagan paper bo'lsin. Boshlamoqchimisiz? Men nima tavsiya qilaman? Birinchisi, imkon qadar latest bookni oling. 2022-2023 uje ko'p paperlar uchun bor. Har bitta chapterdan nechta betingni sanab chiqasiz? Men shu ishni qilardim. Har bitta chapterning betlarini sanab, varaqqa yozardim va qiyinlik darajasini o'zimcha chamalab olardim. Va shunga qarab kunlarga taqsimlardim. Shunchaki boshlash kerak. Qo'rqish kerak emas, boshlash kerak. Biz insonlar faqatgina sabablariga, ya'ni harakatimizga javob beramiz, natijasiga emas. Natijasi qanaqa bo'lar ekan, yiqilsamchi, o'xshamasachi, tushunmasamchi, oldin boshlab ko'ring. Balki tushunarsiz. Va eng muhim narsa, boshqalarning fikri bilan ishingiz bo'lmasin. F8 en qiyin paper dedi ko'pchilik. En qiyin emas. F5ga logika kerak, to'g'ri logika kerak, lekin odam o'tyapti. Odam qilgan ishni odam qiladi. Boshqalarning fikrini bilishdan yiroq bo'ling, ya'ni qanaqa ekan shu paper, nima deb o'ylaysan deb kamroq so'rang. Ko'proq o'qing undan ko'ra. Odamlar aytaveradi. Agar odamlarning fikri bilan bo'lganda edi, men hali ham yurgan bo'lardim. Ustozga borib yoki pulim bo'lmaganligi uchun ustozga bora olmasdan, SCC'ni boshlamasdan. Men sizga aytayapman, John Lee witness edimi, John Lee varianti man, ya'ni shu narsani o'zim boshimdan kechirganman. Boshqalarning fikri bilan emas, oldingizdagi kitob bilan, undagi masalani tushunish bilan ko'proq vaqtingizni o'tkazing bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Va juda ham yordam beradi. Men ham boyat aytdim, Sherzod o'rtog'im bilan birga birlashdik va sizlar ham eng katta yutuq bo'ladi darsdan tashqari bu atrofingizda maqsadi sizniki o'xshagan katta oliylar bilan o'zingizni o'rab olishingiz kerak. Vaqtingizni ko'proq SCC o'qimoqchimisiz? SCC o'qiyotganlar bilan do'stlashing. Ko'proq muloqotda bo'ling, savollar ishlang. Jimat o'qiyapsizmi? Jimatchilar bilan birlashing. Men hozir aytishim mumkin. Agar topolmadingiz deylik, maqsadi o'zingizniki o'xshagan inson topolmadingiz. Unda yurishni boshlang. Maqsadi sizniki o'xshagan insonlar o'zi sizni topadi. Va men hozir bu videoda ataylabdan hozirgacha agar shu videoni o'zim ko'rsam, o'ylardimki, Abdulkarim o'zini maqtash uchun kelgan ekan deb. Yo'q. Men hozir mening natijalarim ancha yil oldingi natijalar. Hozirgi hirolar bu boshqalar. O'sha hirolarni ko'rsatmoqchiman hozir. Kimligini. Hozir ismlari keltirilganlardan boshqalar ham juda ham ko'p albatta. Men bilgan va bilmaganlar bor va men shunchaki uchtasini juda ko'pchilik taniydigan aytmoqchiman. Bu birinchisi Lazizbek. Ya'ni 1,5 yil ichida 13 ta imtihonni ham topshirib olgan bola. Juda yaxshi tanishmiz, ko'rishib. Keyingilari shu Mirafzal va Jamoliddin edilar. Jamoliddinni o'zim hayotda ko'rmagan bo'lsam ham, yaxshi fikrlarim bor. Mirafzalni hayotda ham ko'rganman, Lazizbekni ham ko'rganman. Mana shular juda qisqa vaqt ichida
Yani bunlar ne oldu da? Mana tezligimi hiç narsa emas. Mana tanlarni aytaman shunsan. Shu biz qilgan xatolarni qilmaganlar mana shular bo'ladi. Va bularni ham so'raydigan bo'lsangiz, komanda bo'lgan, bular ham birlashib o'qishgan yoki o'zlari boshlashgan, komanda bilan to'p olgan. Mana shu narsa eng yaxshi natija bo'ladi. Shu boshlash kerak, o'rtoq bo'lib, 2 kishi bo'lsa ham mayli, 3 kishi bo'lsa ham mayli. Eng orqada qolayotgani ham o'zi yolg'iz boshlagandan ko'ra yaxshiroq natijaga erishadi. Endi keling hozir qisqa qilib 13-ta imtihonni har biriga nima qilish kerakligini gaplashamiz. F1 bo'yicha men aytaman zerikasizlar. O'qituvchiga borsangiz ham zerikasiz, o'qituvchiga bormasangiz ham zerikasiz. Chunki g'irt nazariya kitob kimga yoqadi? Study bookni farqi yo'q, BPP mi Kaplan mi iloji boricha esa, ya'ni iloji boricha tezroq tugating. Va imkon qadar ko'proq yodlab qoling. İmkon qadar ko'proq misol ishlang. Va syllabusni, kitobni mazmunini esdan chiqarishdan oldin imkon qadar tezroq imtihon topshiring. F1 bo'yicha boshqa gapim yo'q. F2 bo'yicha bunda sal shoshmaslik kerak. Chunki syllabus ancha kattaroq. Bunga shoshmaslik ikkinchi sabab F2, F5, F9, P4 va P5 imtihonlari uchun fundament bo'ladi. Shu uchun fundamentini yaxshilab olish kerak, shoshmasdan o'qish kerak. O'zingiz o'qisangiz ham bo'ladi, kursga borsangiz ham bo'ladi, tanlov o'zingizga, sharoitingizga bog'liq. F3 bo'yicha F3 F2 day sekin ham emas, F1 day rocket ham bo'lmaslik kerak. Mana shu ikkalasini o'rtasi bo'lsin. Lekin F3 da ahamiyat berishingiz kerak bo'lgan narsa har bitta konseptni tushunishga harakat qiling, chunki bu sizni MSFO yani IFRS bo'yicha muvaffaqiyatingizga foundation bo'ladi. F7 imtihoningiz uchun ham, SBR uchun ham, transformatsiya uchun ham, hayotdagi ishingiz uchun ham kerak bo'ladi. Masalan, Big Four'ga boraman desangiz ham, banklarga boraman desangiz ham, oddiy kompaniyaga boraman desangiz ham, sizdan kamida F3 bo'yicha savol-javob qilib olishadi. Shu uchun o'rganish kerak. F4 bo'yicha xuddi F1 da nima aytilgan bo'lsa, o'shani qilish kerak bo'ladi. Tezroq yodlab, tezroq tugatib, tezroq topshirish kerak. Cho'zish bo'lmaydi muftorga. F5. F5 qiyin ekan degan mifga uncha ishonmang. Ja oson ekan deb o'ylamang, lekin qiyin emas. Ya'ni syllabusni o'qib, faqatgina kitobdagi misolni ishlay oladigan inson uchun F5 qiyin. F5 ga sizga kitobdagi savollar, kitobdagi kontentdan sal boshqa narsani, undan tashqari narsani bilishingiz kerak bo'ladi. Misol qilaman, qarang. Ertaga havo bulutli bo'ladi deyilsa, kitobni o'qigan, faqat shuni yodlagan odam ertaga havo bulutli bo'lar ekan deb tushunadi bo'ldi. Mantiqini ishlatadigan odam ertaga havo bulutli. Demak, ertaga yomg'ir yog'ish ehtimoli bor. Demak, ertaga kursga boraman, yo'lda sovqotmaslik uchun, yomg'irda nam bo'lmaslik uchun o'zim bilan zonting olishim kerak ekan degan mantiqni chiqara oladi. Agar siz mana shunaqa o'ylay oladigan bo'lsangiz, F5dan qo'rqmang. Agar o'ylay olmaydigan bo'lsangiz, undan ham qo'rqmang, yo'llari ko'p. F6 bo'yicha man qilgan approach, ya'ni bir marta tugatib chiqasiz tezroq, ikkinchi martada qaytib o'qiysiz yaxshiroq e'tibor bilan va 5ta 6ta chapterdan keyin revision kitdan o'sha mavzularga doir savollarni ishlab, keyin yana davom etsangiz bu ancha foydali bo'ladi. F7 bo'yicha bunda yangi narsa yo'q. F3 ni deyarli davomi. Faqatgina savolni requirementiga qarash kerakda. Aynan nimani so'rayapti? Qaysi yerini so'rayapti? Bo'ldi. Boshqa yangilik yo'q. Hop, F8 bo'yicha kursimga kelish kerak. Hazirlashaman. F8 bo'yicha F1 va F4 dagi bilim yordam beradi. Imkon qadar ko'proq yodlab olishga, savolni tahlil qilishga va super fast typing skilllaringiz bo'lsa, F8 dan maza qilib o'tasiz va bu o'rganganingiz sizga P levellar uchun asqotadi. Chunki P levellarda bilasizlarki, faqat yozamiz. Hech qanaqa choice yo'q. Multiple choice degan narsalar, degan section AB degan narsalar yo'q bunda. F9 ga. F9 dan yaxshi ball olish uchun o'z F9 syllabus kichkina. Calculation savollarini ham bemalol o'tsa bo'ladi.
Buni nazariya savollarga e'tibor berib, F9ni boshlagan paytingizdan o'zingizga odat qiling. Har kuni bitta kichkina nazariya savol, 3-4 ballik savolni yodlayman deb. Shunda 3 kunda osonlik bilan teoriya qismini tugatasiz. Endi P levelga nima qilishimiz kerak degan savollar ham bor. P levellarda birinchidan yangilik yo'q. None is good news. İkinciden, lazım etkone. Ve ikinciden, approach yok. 9'da paper'ın tüketken siz daha. Siz profesyonelsiz. 9'da paper bu içe, kaysa strategi işleyapsız ki, üşe bilen basış gerek bu. P-level'da, yana siz gaitaman, kitabını tüketiş için, practice savunların hamasını işlep çıkış için emez. P-level'lar sizge köprok hayot haqida. Please meet yourself, please. Va bitta qo'shimchasi bor. Agar optiz bo'lsa, yaxshiroq. Bu degani P-level'lardan uchish uchun ishlashim shart ekan deb o'ylamang. Shunchaki opt bo'lgani yaxshiroq. Opt bo'lsa, nima aytayotganingizni, yozayotganingizni tushunasiz o'zingiz, his qilasiz. Mana shu tarafdan menga ham yordam bergan deb o'ylayman, Akfadagi katta o'qitdim. Xo'p. Boya agar zoomimizning boshida kira olmaganlar bo'lsa, eslatib o'tay. YouTube'ga mana shu videoni joylaymiz. Joylayman o'zim. Va joylangandan keyin kommentlarda eng yaxshi 3 ta savol beriladigan bo'lsa, shu 3 ta savol egalariga men variant beraman. Xohlasalar tayyor video kurslarimdan xohlagan bittasini tekin olishlar mumkin. Yoki hozirda davom etayotgan kurslarimga qo'shilishlari mumkin bepul. Yoki agar Oxford Brooks'tan diplom olaman degan niyatlar bildirgan bo'lsa, men bepul mentorlik qilishim mumkin. Ya'ni juda ham yaxshi price bo'la oladi. Ajratgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Telegram YouTube'da a'zo bo'lib qo'ysangizdan xursand bo'lamiz.